Bugungi bemorimiz yaxshi bo'lganlar, xudo xolasa inshaalloh. Nasib opa yazmin nikolit kasalligi bilan kasallangandilar. Bizaga birinchi bo'lib 15-fevralda murojaat qilib kelganlar. U paytda bularni ichlari bir kunda 15 marta, 10 marta ichlari ketgan. Ich axlat bilan birga qon yiring aralashib kelgan. Bularda ikkita etapda, odatda uchta etapda bo'lib ketadi kasallik og'ir turiga qarab. Bularda ikkita etapda bo'lgan, ya'ni birinchi etapda koliktomiya va ingichka ichakdan jismon pouchasi, o'sha jismon pouch rezervuarni to'g'ri ichak qolgan qismiga anastomoz qo'yganmiz va ikkinchi etapda o'sha ikki og'iz istomani yopib berdik. Hozir o'zlar katta hojatga tabiiy yo'l bilan boryaptilar. Albatta boshida 5-6 marta ko'proq, lekin bu natija sekin-sekin kamayadi. Bu operatsiyani O'zbekistonda pashta hech qayerda qilmaydi. Faqat shu ustoz Rustam Alsamat Ishmurodovich o'zlari qiladilar. Va hozir Nasiba opadan holatlari, natijalari. Gapiring. Assalomu alaykum. Oldingi holatim juda og'ir ahvolda kelganman. Har kuniga 15 marta, 20 martagacha hojatga borardim. Qon yiring bo'lgan axlatimda shu yerga shu telefon orqali kelganman, telefondan topib kelganman. Kelib 24 fevral kuni birinchi katta operatsiyadan o'tib oldim. Operatsiya juda muvaffaqiyatli chiqdi. Stomada yurdim 4 oy. O'tgan haftaning boshida esa o'sha stoma yopilish operatsiyasi bo'ldi. Hozirgi ahvolim oldingi ahvolimdan ancha qoniqarli, yaxshi. Oldingi holatim qanday bo'lsa, hozirgi holatim o'sha holatimga qaytdi, Xudoga shukr. Ancha yaxshiman hozir. O'rtoqlar, bunaqa kasallikka chalingan bo'lsanglar, bemalol bizga murojaat qilib kelsanglar bo'ladi. Inshaalloh chiroyli qilib xizmat ko'rsatamiz. Nasib opaga ham ishlariga omad. Doim endi bir-bir parhez qilib turasiz, bir-bir nafromid, probiotiklar ichib turish kerak. Shu. Boshqa narsa kerak emas. Ancha shifo topdim. Shu kasal bilan og'riganlar bo'lsa, shu yerga kelib davolanib ketishlarini tavsiya qilaman. Yaxshi, sharoitlari yaxshi, vrachlar, medsestralar, oshpazlar ham rosa yaxshi, mehribon. Tozalikka rosa katta e'tibor berishardi. Har tomonlama yaxshi. Kelib davolanib ketishlar tavsiya qilaman. Sizlarga ham katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan ham. Rahmat.